سلام علیکم تماشابینان عزیز خوش آمدیدون به کانال فردون شپایف دوستان در کانال مهمان مشتان پیتساس لایک پدلیس و کامنتر نویستان رو حتما فراموش نکنیدون دوستان عزیز امروز برنامه خیر احسان دهم سریش سر کردیم انشالله امروز این برنامه خیر احسان دهم سریش از ناحیه دوشتش از دهی زراب شد است حاضر ما به همین دهی من مهمان شده آمدیم در پیش هم همین دهی زراب همین من کلونش استودیان حاضر این نکته کمی صحبت میکنیم و امروز زنگی برنامه خیر احسان سر میکنیم البته دوستان عزیز انشالله همین برنامه خیر احسان دستگیری میکنیم تا مفته فکر میکنم البته برای دستگیری نمر کارت ها در روی اکران در پیش همین نمر کارت ها نمر تلفن هم ساده است البته همین نمر تلفن با همین نمر کارت ها پیوست شدگی این نمر کارت نامش دوشامه سیتی نمر کارت با نام من پیوست شدگی نام من فریدون شپایف دوستان عزیز نه ترسه البته با همین کارت ها چند پول که یک سومی ده سومی سه سومی فرق ندارد برای هر احسان رای کردن گفتم من البته شما رای کردید هر احسان های با اوله های کمی زیاد البته برده از سلامتی آنها خبر میگرم و برای شما برای همین خیر برنامه خیر احسان و برای خودمان دعاهای آنها خیلی خوشی رو کرده گرام میبرویم خب بچه‌ها سلام علیکم یعنی بر بار از دوستان خوش گلیسیزد فریدون شپایف کانال یا دوستان کانال مهمان بولسنگز پیتساس لایک پیدلیس و کامنتر یادشنه اونت منگزر دوستان بونگ هر احسان کسیتون اون انسانو که یتک گلیگ خدا آلاس منا قولا قولا ترک سیزر مینن مین سیزر گر رحمت ایت قولا من اولشون مسافر شهر جرگ اکیو که اوپا سنگنر برچه دیست قید بول منگز ساق بولیزر سلامت بولیزر همیشه اشلار ازگه آمد تلگن حالتا بونگ هر احسان کسیتون اون سیری اصلا خدا آلاس دوشتیش ناخی اصلا من قد یعنی زراب آدرگی ینگی نامه زراب کشلاق دن بولی ابتو بز من اشو بگم زراب کشلاق من مهمان بولیب کلیگ من اشو کشلاق دن سینترال نجایده تروب من اشو کشلاق دن رئیس لرمنن کت لرمنن با مسلات حالت ده من اشو خیلی احسان کورساتون اون این سیری اصلا خدا آلاس باشنیمز حاضر من اشو کت لرمنن کم گنه سوق بلشمز و بگم خیلی احسانمز باشنیمز خانم نی باشنیمز باشنیمز Assalomu alaykum. Bizmi yaxshimisiz? Balmi yaxshimisizlar? Durismisizlar? Sog' omongina. Rahmat. Biz mana shu xayr ehson ko'rsatuvini tashkil qilgan edik. Avvalo mana shu nima deydi? Musofir shahrida yurgan aka-uka, opa-singillar hammalari qo'ldan kelgancha yordam berishyapti, xayr ehson qilishyapti. 1 so'mmi, 10 so'mmi, 100 so'mmi, albatta qancha bo'lsa o'z ko'ngillaridan chiqargan holatda bizga yuborishyapti. Ishongan holatda biz ham shularni shu ishonganlarni albatta yuborgan xayr ehsonlarni biz qo'ldan kelgancha har bir rayonni har bir qishloqqa ochiradi bilan borib shu nima deydi shu endi kamizod oilalar bo'ladiku kamizod oilalarga borib shular avvalo sog'lig'idan и mehr oqibat yo'qolmasligi uchun borib xabar olyapmizda o'sha uchun to'g'ri tushunasizlar degan umiddamiz va shu sizlardan iltimos qilardim shu ikkita oilani ko'rsatsangiz bugun ham ikkita oilaga borib xayr ehsonimiz kam bo'lsa ham ko'p o'rinda ko'rishadi deb xayr ehson qilib chiroyli tarzda duolarni olib ketardik sizlarga katta rahmat o'sha xayr ehson qilgan yigitlarga qizlarmi kim bo'lishidan qat'iy nazar shu vatanni tinchligi xalqni omonligi sog' salomatligi uchun shunchalik yordam qilishdi ularga katta rahmat biz ulardan minnatdormiz albatta minnatdormiz ana ularning yana kengayaversin ishlaringga rivoj tilaymiz har vaqt kelib kam ozmi ko'pmi biz ham hissa qo'shish niyatdamiz albatta albatta xudo xohlasa endi mana o'yin seriyasiga yetib keldik endi bundan bari kengayib kengayib xudo xohlasa mana shu aka uka opa singillar tojikistonliklar hamma qo'llab quvvatlayapti inshaalloh bundan ham keyin qo'llab quvvatlab turishadi degan umiddamiz qanday bo'lsa bo'lmasa shu ikkita oilaga boshqarsangiz biz borib elektronni ikkita oilani borib ko'rsatadi haqiqatdan xo'p aziz tomoshabinlar hozir mana birinchi oilani eshigini oldiga kelib turibmiz hozir mana shu birinchi xayr ehsonimizni mana shu birinchi oilaga olib kirib chiroyli tarzda ularni duolarini mana shu hammamizni haqqimizga chiroyli tarzda olib chiqib ketamiz mana shu qishloqni kattalar bilan bamaslahat holatda nima deysiz malima qanday bo'lsa boshlaring Ko'p kelaveri. Ko'p kelaveri ana shaxs bo'lgan. Qana ana bak kelaveri. Ana shu uyda tutdi bolalar. Bu kim?
Aziz tomoshabinlar, hozir mana birinchi oilaga, birinchi xayriya ehsonimizni olib borib, chiroyli tarzda ularning duolarini mana shu hammamizni haqimizga olib keldik. Mana ikkinchi xayriya ehsonimizni mana shu ikkinchi oilani darvozasining oldiga kelib turibmiz. Hozir mana shu ikkinchi oilaga ham kirib, ularni avvalo sog'lik, salomatliklardan bahor bo'lib, shu ikkinchi xayriya ehsonimizni albatta chiroyli tarzdalarga ham yuborib, xayriya ehson qilamiz va hammamizning haqimizga chiroyli yo'lini qilib, duolarni olib ketamiz mana shu ma'lumot bilan birgalikda. Ne bulsa boşlarik, marhamat, bol kuşkutu açın. Assalomu alaykum. Mana yaxshimisiz? Sizga. Salomatsiz? Xo'sh, xo'sh. Mana avvalo shu sizlarni sog' salomatlikdan deb kelgan edik. Mana shu xayriyadan ko'rsatdim mana. Boshladik 10 insonga Xudo xolisa mana yetib keldik. Inshaalloh shu ko'rsatuvni qo'llab-quvvatlab turgan hammaga mingdan-ming rahmat deb aytib qolamizki, chunki ular qo'llayapti. Shularni ketamiz mana shu sizlarni o'rinlarga borib sog'lig'idan xabar olyapti, shu ishlarga mingdan-ming rahmat aytib qolamiz. Endi mana shu arzimagan sovg'ani ko'pini qabul qilasiz. Xo'p, sizga shularni haqiqiy hammamiz haqimizga chiroyli duo bersangiz. Avvalo yo'qlab kelganlaring uchun katta rahmat. Aha, shu ishlarga qarang, kitobi. Rahmat. Hozirgi zamonda mehr oqibat, insoniy tuyg'ular barkamonlik uchun kurashib turgan shunaqangi ko'rsatuvlar uchun, insonlarni yo'qlashlaring uchun, hammasi uchun qo'ldan kelgancha sizlarga rahmat aytaman. Mana shunday qilgan xayriya ehsonlaringizni hamma chin ko'ngildan qabul qilishini, o'sha xayriya ehsonlar qilayotgan insonlarni oilasiga, uyiga, hammasiga, jamiki insonlarga saxovat deyishlariga rahmatlar aytaman. Ishlaringizga rivoj bersin. Kelajakda mana shunday ishlar qilayotganlaringizni qo'llab-quvvatlovchi insonlar ko'p bo'lsin. Hammalaringga rahmat. Doim yurtimiz tinch bo'lsin. Rizqi nasibamiz butun bo'lsin. Xalqimiz obod va ozod yurt. Kelajagi porloq insonlar bo'lib yuksalib yashnaversin. Davlat. Salomatlikdan bahor bo'lib, mana shu arzimagan sovg'alarimizni ularga hadya etib, ehson qilib, ularning duolarini mana shu hammamizning haqimizga chiroyli tarzda oldik va
inşallah bu demək ki sizlərə məndə mənə şu hər yaşın qozartını tümündən ki inə qolla qolla borata deyəm tamam albatta dostlar yana bir bu qaytarıb tamam nomer kartta nomer telefonla ekran yüzdə durubdu albatta bemalo qorxma mənə şu nomer kartlarına öz ko'ngillaringizdan chiqargan holatda 1 so'mmi 10 so'mmi 100 so'mmi farqi yo'q albatta o'z ko'ngillaringizdan chiqargan holatda xayr-ehson qilasizlar degan umiddaman albatta sizlarni mana shu qo'llab-quvvatlab turishlaringizni intizorlikdan kutib qolaman albatta nima deymiz mana shu sizlarni xohlariga kelib mana duolarni chiroyli tarzda olib ketyapmiz endi mana bugungi xayr-ehson ko'rsatuv 10-siyasi o'z nihoyasiga yetdi kelgusi xayr-ehson ko'rsatuvda ko'rishguncha xayr sog' omon bo'ling.